Assalomu alaykum, Namangan shinara obunachilarimiz. Namangan shinara avtosalonimizdan yangi BAF M7 avtomobillarimizdan kelishni boshladi. Kimda kim shu avtomobilga qiziqadigan bo'lsa, 9 kishilik, 11 kishilik, 7 места lik avtomobilimiz savdoyimizda mavjud. Kelib bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Avtomobilimiz turishiga bir baho berasiz mana. Kimmi kim turizm qilmoqchi bo'lsa, turizm firmalarga mehmonlarni olib yurishga, boshqaga mashinamiz judayam a'lo darajada. Tashqi ko'rinishini bir qator ko'rsatib o'tibdiman. Kimda kim qiziqadigan bo'lsa, avtomobil ichlarini ko'rish qiziq bo'lsa, Namangan Shinara avtosalonimizga tashrif buyurib, avtomobilimizni bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Savdoda mavjud avtomobillarimiz.